ketdi. Eksklyuzivniy o'zbek segmenti deyarli ko'rmagan va O'zbekiston yerlariga hali kirib bormagan eksklyuzivniy F250 ni kostyumni proyekti. Yurishini qarang o'zona. Oybek aka, buni ham yetkazib beramizmi nasib bo'lsa? So'ralgan. Mana bitta JMC chiqardik, mana bitta anaqa ketdi, Chevrolet ketdi. Endi Xudo xohlasa, endi keyingisi men o'ylaymanki, hoji Allohga olsin. Xudo xohlasa xuddi shunaqa proyekt qilamiz, albatta qilamiz. Chunki sekin-sekin O'zbekistonda ham rivojlanib boryapti, o'zimiz aka-ukalarimiz tunishyapti, dunyo keshyapti va albatta har bitta odam o'zining xohishi bor. Shunaqa. Gapingizga qo'shilaman. Vau, kelishini qarang, buni poyezdga o'xshaydi-yu, katta furolaga o'xshaydi. Dahshatli ekan. Gap yo'q. Gapnes. Bunaqasini Amerikaning yo'llarida ko'rishimiz mumkin edi. Ana endi O'zbekiston yo'llarida ham ko'rishimiz mumkin. Ma'lumot uchun F250 607 litrli turbinli dizelli dvigatel Power Stroke'dan tashkil topadi. Buni stok holati.